Bitta do'st o'qishni bitkaribdi-da, bittasi uylanibdi, bittasi uylanmabdi. Uylangani uylanmaganiga aytayotganmish: "Oshna, san ham uylanavermading, yoshimiz o'zi bir joyga yetdi", desa, "Yo'q, man shaxsiy karyeramni qilib, keyin uylanaman", debdi. Shu tarzda 5 yil o'tibdi. 5 yildan keyin ko'rishib, "O'rtoq, uylanmading, uylan, yoshing o'tib boryapti". "Yo'q, mana san uylanib nima bo'lding? Ro'zg'oringni bazir o'tkaryapsan, kuningni bazir ko'ryapsan. Man oilam qiynalishini xohlamayman, oilam to'kin sochin yashashini xohlayman", desa, "Yo'q, oshna, noto'g'ri o'ylayapsan. Har bir rizqni Olloh beradi, har bir bandaga rizqni Olloh beradi, san noto'g'ri o'ylayapsan, uylanaver", desa, "Yo'q, xullas, man karyera boshlab, keyin uylanaman". Yillar o'tibdida, yoshi 40dan ham o'tib ketibdida. "Oshna, uylanmading, yoshingni qara, bir joyga yetdi", desa, "Ozgina qoldi, oshna, mana ozgina qoldi, mana bu bolani qara", deb telefonni ko'rsatayotganmish. Hali 16ga to'lmagan bola IT sohasida O'zbekistonda номер один debdi. "Mana shu bir ishimga yordam berib yuborsa, shu bilan karyeram boshlanib ketardi", debdi. "Faqat 3000 dollar so'rayapti-da", debdi. "Yo'q, shu bola yordam bersa bo'ldimi, ishing bo'lib ketadimi?" "Ha, 3000 dollar so'rayapti", desa, "Man aytaman, tekinga qilib beradi bu bola, faqat uylanasan". "Yo'q, bu bolani taniysanmi?" desa, "Ha, o'g'lim bo'ladi".